Sinovli hayot. Uni ko'targan ko'tara oladi. Alloh hammaga berib sinab ko'radi. Sinovlardan yaxshi o'tishlikni o'zi nasibi ro'za aylagan bo'lsin. Topganlaringga baraka bersin. Shu mana shu yerda duo so'rab qolding. Duoni albatta qilishimiz kerak. Duoni beminnat qilishimiz kerak, lekin beradigan Xudo, beradigan Olloh. Yaxshi kunlarni bersin. Yaxshi kunlarni ato qilsin. Omin deb turganlarni hammalarini dillaridagi o'ylab turgan yaxshi niyatlariga Parvardigor o'zi yetkazsin. Mahallalarimizda yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Akmaljon ijodiga Xudo barakasini bersin. Biz borolmay qolsak, bular borsin, ko'pchilik bo'lib san'atkorlar hammalarni to'ylarda xizmatlarni qilishlikni nasibi ro'za aylagan bo'lsin Parvardigor. Allohu akbar. Ustoz, rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Xush kelibsizlar yana bir bor. Doim shunaqa yaxshi insonlarni xonadonida chiroyli fayzlarni olib xizmatda bo'lish nasib qilsin. Rahmat kattakon, xush kelibsizlar. Salomat bo'linglar, ustozlarimiz.